Köp rahmat etimiz. Bu yoq mana Rahmonjon Avut O'zal apandininki bir qo'saq qeyrindoshları. Aksi hadisi degandek. Ustazımız Xo'sh. Emin Niyaz Hüseyin akam. Hacı inim, hacı doktorlarını dep koymuşsak bulmaydı. Enver akam. Anvar akamiz nima ish qildi? Enver akam o'qituvchi. Ma'oribchi. Tivipni deb, san'atkorni deb o'qituvchi deymisan. Buga o'qituvchi yo'qmi? O'qituvchilar chavak chanmaydigan kun miya buga. Ha, manda ma. O'qituvchi bo'lmasak maktab o'qigan bo'lgandikin mana. Rahmat maqilga ishimizni erishganlarimiz jiqib ketdimi yo Abdikram adash? Hamda adishim, saboq adishim, seningmi jamiyatda tutgan o'rningni mana ko'rib turibdik. Demak, senmi seni qo'llab kelgan, seni hurmatlagan, seni izzatlagan mayli tangtushing olsun, mayli akıllaring, mayli adalaring olsun, urug' tuqqanlaring olsun. Sen shu qatadin qolmagan, shularning hurmatini qilgan, shularning izzatini qilgan. Mana bugunkida qutlug' kuningda bularmi bir fursat bo'ldi. Ana shu sen qilgan yaxshiliklaringni deb turaylik, sana qaytiryapti. Demak, hech kimni qolmaydi degan gapmi bak to'g'ri gap. Assalomu alaykum. Barakatlik, ma'rifatlik, go'zal Örümçidiki mana shu katta so'ringa jam bo'lgan o'qimishliq aziz zotlar, yaxshimisizlar? Vaqt soatining kelishi bilan qarindishim, iyni do'stim Rahmonjon Avutning naqshi kichilgini sizlar bilan daqamda o'tirib ko'rishga muyassar bo'lganimdan to'liq xushalman. Men yakandan alaytan shu kichilgini deb kelgan Rahmonjonning barliq do'stirga vakolatan Rahmonjonning kichilgining muvaffaqiyatli bo'lishini tilayman. Hammanglarning tini salomat bo'lgan. Endi tuvanda meningki kasbdosh, tirishchanlik muhjatlarda bizga ustoz bo'lib kelayotgan bizning faxrimiz Sharq san'atidagi, usul san'atidagi yagona sima Tursunay İbrahim Adamni seniga taklif qilsak, marhamat Tursunay aka. Sen digen yayrim ey, yanı sen digen yayrim. Barı sen digen yayrim ey, yanı sen digen yayrim. Sen menimden ayrılsan altın can ey, gülü sen digen yayrim. Sen menimden ayrılsan can ey, gülü sen diyen yayrim. Ayvanımda men yatıp yar ey, sarayımı bilmeymen. Ayvanımda men yatıp yar ey, sarayımı bilmeymen. Kaçan kilisen yayrim altın can ey, parayını bilmeymen. Kaçan kilisen yayrim altın can ey, parayını bilmeymen.
Rahmancan. Nayt xo'jal biz Rahmanjon Avut O'zal saboq adishim, xizmatdishim, kasbdishim. Mana shundaq mol bo'lgan dasturxoningda ana shu boyaqi Qozog'istondan kelgan bizning ustozimiz o'xshash yaxshi so'zlarni, yaxshi tilaklarni ham hozir biz muhtoj bo'layotgan chanqigan dillarimizga kitob o'qish bilan elayotgan bilimlarimiz bilan birga mana shundaq ustozlarning tatliq bo'lgan so'zlari men o'ylayman mayli biz san'atkorlar bo'lsa yoki tövanda o'tirgan har bir qarindoshlarimiz olsun cho'qim yoqtirdi deyman. Yoshlarimiz bo'lsa ana shu ustozlarimizning so'zlaridan dars olib ana shuni hayot yo'lininki bir shuar deb turib yashashni umid qilaman o'zimdan boshlab. Rahmat. Sen arlıqda meni shu kechilik tayyorlik qilayotgan vaqtda yo'qolib ketding deb sen ko'ngling og'irganda qilgan. Lekin men yo'qolib ketmadim. Yanala sen uchun men azroq bir xizmat qilib keldim. Hozir men yanala past o'tgan aziz qarindoshlarimiz bilan ham seni shu ikki yondagi ekranga marhamat deyman. Endi ko'rgandan keyin mening arlıqda nima uchun yo'qolib ketganligimni bilsa. Xo'sh, agar tayyorlik bitgan bo'lsa 3 2 1 ekranga marhamat. Assalomu alaykum hurmatli aziz tomoshabinlar. Assalomu alaykum bugungi Rahmanjon O'zal akamizningki konsertiga kelgan barliq qarindoshlar. Bugun Rahmanjon akamizningki naq maydon bo'layotgan kechiligiga biz tilakdoshmiz. Akamizga cho'ng utuqlarni tilab o'tirib, akamizga cho'ng hurmatimizni Qozog'iston diyoridagi barliq qarindoshlarning salomimizni yo'llab, cho'ng dangliq kompozitorlardan Ablahat Islomov, yana shundaqla cho'ng yozuvchi xalq bulbuli bo'lgan Nurali Varisovning hurmatidan Rahmanjon O'zalga bir naqshni kechilik kelamizmi? Shinjondagi barliq qarindoshlarni tabriklab, shu naqshni ijro qildi. Qabul qilganlar naqsha Nurali Varisov. Kürme
biz naqshchilarimizni taklif qilaylik. Ana shu ularning kim on kuylari bilan tilaklarimizni davomlashtiramiz. Endi sekinda sizlar uchun salomga chiqadigan naqshchimiz Tursun Shayx. Qani, marhamat, kutib olaylik. Tonuşkan hayrelik akşam sana baksan dol kollaydı kalbimden akşam esindi mi biz tonuşkan hayrelik akşam sana baksan kollaydı kalbimden akşam Süyümen seni diyen sözün yolunda Gece gündüz güzelsin ketmez hayalimde Süyümen seni göz aldımda Süyemem seni diyen sözün yadımda Gece gündüz güzel üstün çıkmaz göz aldımda Yağar meni taşlar Yığılap kaldım hasrette Gözümni yaşlap Kettin yırak caylarga Yağar meni taşlar Yığılap kaldım hasrette Gözüm yaşla Kütümen seni diyen Sözün yadımda Gece gündüz güzel üstü Aman hayalimde Kütümen seni Ketmez hayalimde kız al
Rahmat.